Akalar, Moto Centerdan kechagina YouTube kanalimizga qo'ygan Labo muzakkalar hozir Andijon shahriga sotildi. Bular haqida sizga to'liqroq ma'lumot bermoqchiman. Ko'pchilik telefon akaga ham to'liqroq ma'lumot berilganligi uchun. Akalar, bemalol oldin mordasini ko'rsataman. Ikkita yordamchi, ikkita asosiy hamda tepada led chiroqlari, alohida uzun joylari hamda balonlari akalar 4.5-12 qilib ishlangan. Miya motor 200 vatli. Akkumulyatorlari 65 amperli akkumulyatordan 6 ta joylashgan. Yurish kilometr 80, yurish tezligi 50 tezlikgacha chiqadi. Salon qismidan o'zingiz ko'rish mumkin. Zatni kamera, multimedia tablo, shaybachalar skors, avtomatik ko'rib bilan jihozlangan mashina rul. Tepada o'zining alohida luklari ham mavjud. Bort tazmiri esa 180 ga 130 qilib ishlangan. Ikkita yonda o'zining alohida tiyagi hamda portoni yukni bemalol ko'tara oladi. Orqa stoplari akalarim rama risollari ham anchagina baquvvat qilib ishlangan bo'ladi akalar. Bundan tashqari bizda o'zingiz bilasizlar, barcha turdagi elektron hamda benzinli materiallarimiz mavjud akalar. Narxlari o'sha aytib o'tganimdek $200 boshlab 3300 bo'lgan skuter materiallarimiz bor akalarim. Bemalol pastki numerdagi aloqaga chiqa olasizlar. Manzilimiz shunaqasi Qo'qon Yaypan yo'nalish, bunaqasi Qo'qon Spirtzavodda chorrahasida joylashgan akalar. Bemalol kelaverasizlar. Lokatsiya ham tashlab beraveramiz akalarim. Biz siz uchun doim xizmatdamiz akalarim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.